assalomu alaykum aziz bekajonlar universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam yumshoq mazali tez tayyor bo'ladigan tarozi kerak bo'lmaydigan mazali o'n ikki qoshiq pirogini tayyorlaymiz birinchi idishimizga uch dona tuxum solamiz hamda o'n ikki qoshiq shakar o'lchab solamiz yaxshilab mikserda oppoq bo'lgunicha tuxum bilan shakarni ko'pirtirib olishimiz kerak mikser bo'lmasa venchikda ko'pirtirsanglar ham bo'ladi endi 12 osh qoshiqda sutni o'lchab solib olamiz o'simlik yog'ini ham 12 qoshiq o'lchab solishimiz kerak buni ham bir ikki aylantiramiz endi 12 osh qoshiqda uyib uyib un solinadi hamda 1 osh qoshiq разрыхлитель 1 qoshiq limon suvi hamda sedrasini solamiz ustidagi bu yana ham xushbo'y mazali qiladi limon suvi solingani hisobiga yoki tuxum katta kichik bo'lgani hisobiga bir ikki osh qoshiq un qo'shimcha solishinglar mumkin xamir xuddi shunaqa quyuq suyuqlikda bo'lishi kerak ahamiyat beringlar xamir xuddi shunaqa tushishi kerak qolipimizga qolipga pergament qog'oz solib xamirimizni tekislab olamiz hamda ustiga xohlagan mevalardan tersanglar bo'ladi yoki umuman meva bo'lmasa meva qo'ymasanglar ham bo'ladi bir yuz sakson darajada qizib turgan duxovkada qirq qirq besh minut pishib chiqadi judayam ishib yumshoqqina bo'lib chiqadi o'n ikki qoshiq deb ataladigan pirogimiz tayyor ozgina sovutib olamiz sovugandan keyin qolipdan olib ustidagi qog'ozlarni olib tashlaymiz mana juda judayam ishib chiqadigan yani yumshoqqina mazali pirogimiz tayyor ustiga сахарный pudra sepdim juda judayam mazali ham oson tayyorlab ko'rishinglarni tavsiya qilaman xuddi xamiri biskvit xamiriga o'xshab yumshoq bo'lib chiqadi mana ichlari ko'rganinglardek oppoqqina biskvit xamiriga o'xshaydi mazasi ham judayam zo'r albatta tayyorlab ko'ringlar hech ham afsuslanmaysizlar bunaqa osongina piroglarni choylar uchun tayyorlab qo'ysanglar oila a'zolar mazza qilib iste'mol qilishadi paxtadek judayam yumshoq ko'rinishi ham judayam chiroyli qanchalik yumshoqligini mana kesib ko'rsatyapman vilkada ham juda judayam osongina bo'linadi albatta tayyorlab ko'ringlar yoqqan bo'lsa albatta kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar